Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana bugun biz navbatdagi joyimiz sotiladi. Manzaramizni tanishtirib o'tamiz. Manzaramiz Xorazm viloyati To'qraqqal'a tumani Obod mahallasidagi Yangi O'zbekiston massivi. Joyimizni tanishtirib o'tamiz. Birinchi podest 5-chi qavatda joylashgan ekan. Ketdik, tanishtirib o'tamiz. Joyimizni tanishtirib o'tamiz. 5-chi qavatda joylashgan joyimiz. 2 xonali oshxonasi. Oshxonasi 3x2. Gaz plita yangi, palati, patio, elektronik palati. Hamma narsasi. Xonalar bilan tanishtiraman. Xonalari 3x4 xonasi. Tarozidan qilingan mana. Xonamiz mana 3x4 xona. Yana bir xonasi. Bu ham 3x4 ikkita xona. Mana tashqaridan ko'rinishi. Shpatlovka qilingan. Dushamiz. Ikki mana bu kabina. Mana sapor. Svet, gaz, suvda muammo yo'q, hammasi bor. Murojaat qilasiz pastdagi nomerlarga, bemalol narxini kelishib olamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar.